sallallohu talibi ilm olgan asnosida olgan ilmini nimalarga e'tibor berib tayyorlash kerak? Talibi ilm ilmni uslublariga ko'ra o'zi ustoz ko'rsatgan maslakdan yurish kerak aslida. Masalan, ba'zi ilmiy yo'nalishlar bor, bir odam 2-3 xil fanni olib keta oladi o'zi. Lekin hamma buni qila olmaydi. Odatda bitta fanni tugatib, ikkinchi fanga o'tish uslubi eng yaxshi uslub shu. Bitta kitob tugatmaguncha boshqa kitob aralashtirmaydi o'zi. Aralashtirsa mutolaa kitoblarni aralashtirardi. Manhaji ustoz belgilash kerak o'zi. Shogird kelib menga mana bu kitobni o'qitingmas, men shu kitoblarni o'qiganman, nima o'qitsangiz o'qiyman deyish kerak. O'qiganlarni bildirib qo'ysa, ustoz biladi uni. Bundan oldin bir qancha shogirdni o'qitgan. Nima unga muloyimligini tushunadi. Keyin zehniga qarab sekin-sekin ko'tarib boradi. Keyin oz bo'lsa-da kunlik virdi bo'lish kerak o'qishni ham. Tasavvufda zikr virdi bo'lgani singari talabani kunlik virdi bo'lish kerak. Qorini kunlik vazifasi bor. U ham qorinni virdi. Talabani ham kunlik virdi bo'lish kerak. Asl vazifadan tashqari bugungi zamonamizga kerak bo'lgan ma'lumotlardan masalan kuniga 10 bet o'qiyman yoki 5 bet vazifam meni. Shuni o'qib qo'yaman deb yurish kerak. Bu azozdan ko'parib borib insonni nutqini ravon qiladi. Uni ya'ni fusxasini ochadi. Undan tashqari ufqini kengaytiradi. Juda ko'p ma'lumotlar insonning orqa zehnida joylashadi. Insonning mo'jizaligi kompyuterdan chandon-chandonda. Kompyuter insonning qo'lida paydo bo'lgan narsa. Insonda shunaqa ya'ni xotira bor. Bugungi kundagi hamma kompyuterning xotirasidan baland turadi inson xotirasi. Ajoyibligi u xotira xalaqit qilmaydi insonga. Masalan, hozir shu yerda o'tiribmiz, ovozimiz yozyapti. Bitta mashina o'tib ketsa, mashinaning ham shumtu ovozini yozadi bu. To'g'rimi? Qaytadan ko'rsangiz, ovoz ham bizning ovozim bilan birga chiqadi. Lekin hozir men eshitayotgan gaplarni shumlarini tashlab olasiz. Yozadi lekin, yodlab olasiz. Gapirgan paytingizda lekin shum chiqmaydi. Oshuning uchun yodlayverish kerak, o'qiyverish kerak, ko'p o'qish kerak. San'at orqali o'qiydigan ustozlar, o'rganadiganlar bor. Bugungi zamonamizga tegishli masalalar, voqea hodisalardan xabardor bo'lish talaba ilmni ayniqsa eng zarur ishlaridan. Siyosat masalasida men har doim o'zimga ustozlarim aytgan narsa mutlaqo talaba ilm siyosatdan ustun turish kerak, yuqoriroqda. Mutlaqo aralashmaslik kerak siyosatga. Siyosat talabaning oyog'ini sindiradi. Oyog'iga yuk bo'ladi. Siyosat o pastdagi narsalar. Biz siyosat talab qilgan odam bo'lmasligimiz kerak. Mabodo millat uchun kerak bo'lib qolsa, xizmat deb sizning oldingizga kelsa, xizmat qilishimiz kerak. Xizmat qo'limizdagi ish bilan. Komil inson kim? Unga yuklatilgan vazifani komil bajargan inson. U qaysi vazifa bo'lishidan qat'i nazar, oddiy farrosh komil bo'lishi mumkin. Nimaga? Unga yuklatilgan farroshlikni komil darajada bajaradi. Bir qori, bir olim komil bo'lmasligi mumkin. Nimaga? Unga berilgan ilmga komil mutqin shaklda amal qilmayotgan bo'lishi mumkin, o'zi bilganiga. Shuning uchun biz vazifamizni to'la qilib boraverishimiz kerak. Kutmasligimiz kerak. Qachon xizmat bo'lib qolsa, keyin o'qiyman. Xizmat keladi, o'qish yo'q, ilm yo'q, xizmat qila olmaysiz. Doim tayyor turish kerak. Keyin avval ham aytdim, ko'p joyda takrorlayapman. Da'vo odami bo'lish kerak. Da'vo ichingizda har doim ummatni, dinni, musulmonlarni g'ami bo'lish kerak. Nima qilsam bularga yaxshilik bo'lar ekan, mendan nima xizmat bo'lar ekan? Odamlar bilsa bilmasa, o'sha xizmatga tayyor muloyim bo'lib borish kerak. Alloh taolo keyin nima qiladi? Muvaffaq qiladi. Allohning tavfiqi umid qilinadi.